Ali Construction kompaniyasining start uylaridan xonadon egasi bo'ling. 12 qavatdan iborat 4 podyezdlik, seysmik chidamlik, bir xonadan 4 xonagacha bo'lgan uylarni xarid qilishingiz mumkin. Farg'ona shahrida yagona bo'lgan ochiq osmon ostidagi hashamatli restoran binoning tom qismida joylashgan. Bunda siz shaharning go'zal manzarasidan bahramand bo'la olasiz. 100% lik to'lov amalga oshirilgach, 10% lik chegirmani qo'lga kiritasiz. Boshlang'ich to'lovning 30% evaziga qolgan summani 36 oyga foizsiz bo'lib to'lash imkoni ham mavjud. Shoshiling, Ali Construction kompaniyasi Start turar joy loyihasiga start berdi.